Assalomu aleykum aziz kuzatuvchilarim. Mani yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan bahoyatda xursandman. Bugun sizlarga Apple kompaniyasi tomonidan taqdim qilingan Apple Watch Series 9 va Apple Watch Ultra haqida gapirib beraman. Xo'sh aziz do'stlar, bugungi videoda siz Apple prezentatsiyasida Apple Watch haqida aytgan barcha ma'lumotlarni aytib o'taman. Shuning uchun siz hech qanaqa ma'lumotdan befarq qolib ketmaysiz. Like va podpiska bosish esingizdan chiqmasin. Demak, boshladik. Bilamizki, Apple Watch ko'pgina insonlarni hayotida yaxshi o'rin tutadi. Misol uchun, u sizni sog'lig'ingizni nazorat qiladi yoki bo'lmasa, sizga foydali ma'lumotlar berib o'tadi. Xo'p, Apple Watch Series 9 ga keladigan bo'lsak, Apple Watch bo'yicha endi siz Apple Watchning yangi pokoleniyasining yangi funksiyalari bilan hayotingiz ancha yengillashar ekan, shunaqa deb Apple aytdi. Xo'p, birinchisi Apple Watch Series 9 yangi S9 CE chipi bilan yangilangan ekan. Ularning aytishicha bu chip ularning soatlari uchun eng zo'r va mo'shni hisoblanar ekan. S9 protsessori 5.6 milliard tranzistorga ega. Bu Apple Watch Series 8 dan 60% ko'p va grafik protsessori 30%ga tezroq ekan. Yangi S9 chipi animatsiya va effektlarni yanada plavniy qilar ekan. S9 yana 4 yadroli Neural Engine protsessori bilan ta'minlangan. Bu turli xil amallarni 2 marta tezroq bajaradi degani. Bu mo'shni spetsialni protsessor 18 soatlik batareya quvvatini kun bo'yi davomida ushlab turarkan. Yana Apple Watch doimo qo'ldaligini hisobga olganda siz Siri'dan ham foydalana olasiz. Bu albatta juda ham zo'r. Menimcha ko'pchilik Siri'dan foydalansa kerak. Endi siz aytishingiz mumkin, qanday qilib biz Siri'dan foydalanishimiz mumkin? Series 9'dangi diktovka Series 8'dan 25% to'chiniroq ekan. Bu albatta juda ham zo'r. Yana siz Siri'da o'zingizning sog'lig'ingiz haqida ham ma'lumot olsangiz bo'ladi. Misol uchun, siz Siri'ga o'tgan kecha necha soat uxladim yoki bo'lmasa, yurganimda o'rtacha pulsim qanaqa degan kabi savollarni ham berishingiz mumkin. Salomatlik haqida zaproslar hozircha Xitoy va ingliz tillarida mavjud bo'larkan. Keyinchalik esa bu til yanada bu tillar yanada ko'payib borar ekan. Juda ham zo'r. Xo'p, keyingisi. Yana siz WatchOS 10 da name dropni ham ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? O'zingizning kontakt informatsiyangiz bilan bo'lishingiz uchun. Series 9 yangi 2-chi pokoleniya ultra keng polosali chip bilan jihozlangan. Bu iPhone'ingizga to'chli poiskni xuddi shu chip bilan ta'minlab beradi. Siz iPhone'ingizga qancha rastayani qolganini ko'rasiz. Agar siz unga yaqinlashsangiz, taktilni va обратный звуковой связь sizga uning joylashuvini ko'rsatib beradi. Hattoki u boshqa xonada bo'lsa ham. Bu ham menimcha juda ham kerakli funksiya. Ayniqsa ko'pchilikda bo'ladi, misol uchun telefonni qo'yib ketadi va qayerda qo'yganini bilmaydi. Misol uchun menda ham shunaqa bo'ladi. Telefonimni qayergadir qo'yib ketaman, keyin qidirib yuraman ancha. O'shanga menimcha bu juda ham zo'r narsa. Ultra Wideband, shuningdek Apple Watch va HomePod o'rtasida yangi integratsiyani ta'minlar ekan. Qachonki siz HomePodga yaqinlashsangiz, multimedia avtomatik ravishda Smart Start Loop yuqori qismida paydo bo'lib, shuning uchun siz avtomatik ravishda podcast yoki musiqani yoqa olasiz. Yoki musiqa o'zi yoqilgan bo'lsa, siz uni stop qila olasiz va yana davom ettirishingiz mumkin. Agar muzikangiz yoqilgan bo'lsa, сейчас исполняется degan yozuv kelar ekan, чтобы siz boshqara olishingiz uchun. Bu ham juda ham zo'r narsa ekan, qoyil bo'ling. Keyingisi,
Series 9 katta Retina Always On display bilan u chekkasidan bu chekkasigacha ta'minlangan ekan. Endi uning yorug'ligi 2000 nitga yetarkan. G'oyib barakali. Bu 2 marta Series 8 dan yuqoriroq degani. Display kechki payt yanada zo'rroq ko'rinarga Apple shunaqa dedi. Misol uchun kinoteatrda yoki da vaqtli ertalab turganingizda. Chunki u bir nitgacha kamaytirilgan ekan. Juda ham yaxshi. Bu barcha funksiyalar sizga har doim soat taqqaningizda foydali bo'ladi. Apple shunaqa deb aytdi. Bu juda ham zo'r. Bu hali ham hammasi emas. Voshning sip shuningdek qoyilmaqom yangi imkoniyatlarni berar ekan. Xo'p, endi bu imkoniyatlar nimaligini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Apple Watch Series 9-ga yangi juda ham zo'r narsa qo'shibdi. Ya'ni ular bu soatga yangi jest qo'shibdi. Bu funksiya ayniqsa mana bunday holatlarda kerak bo'ladi. Misol uchun sizning ikkinchi qo'lingiz bor. Masalan, siz kuchugingiz bilan sayrga chiqqansiz yoki deb bir chashka kofe qo'lingizda turibdi va uni ichyapsiz. Qo'lingiz band, ya'ni siz unga tegina olmaysiz soatingizga. Apple aytdiki, siz bu funksiyani har doim ishlatasiz dedi. Bu jest nima deydigan bo'lsanglar, barmog'ingizda 2 marta tap qilasiz, shunchaki ko'rsatkich va bosh barmog'ingizda 2 marta tap qilasiz va bu juda ham oson. Siz bu jestda kimdir sizga telefon qilganda javob berishingiz mumkin yoki deb qo'ng'iroq tugatish uchun bu jestdan foydalanishingiz mumkin. Yoki de muzikani to'xtatishingiz mumkin, yana butilnikni keyinroq qoldirishingiz mumkin. 2 marta bosish bilan soatingiz yuzida smart stack ham ishga tushadi. 2 marta tap qilsangiz, videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu ham juda ham zo'r narsa ekan. Maratsi. Ushbu yangi jest Series 9 ning kuchli neyron mexanizmi tomonidan quvvatlanadi. Akselerometr, giroskop va optik yurak sensori ma'lumotlarini butunlay yangi usulda qayta ishlaydi. Series 9 yangi ajoyib uchta alyuminiy korpusda taqdim etiladi. Bundan tashqari korpuslari Starlight, Silver, Midnight va Product Red ranglari mavjud. Shuningdek, korpusdan zanglamaydigan po'latdan yasalgan oltin, kumush va grafit ranglar ham mavjud. Qoyin, juda ham zo'r. Apple aytishi bo'yicha biz eng mashhur soat lentalarimizdan birini qayta ishlab chiqdik deb aytdi. Sport loop ko'proq qayta ishlangan materiallardan foydalanib, endi u 82% qayta ishlangan pryajadan tayyorlangan bo'lib, siz yoptirgan yumshoqlik va qulaylikni saqlaydi deb aytdi. Barakalla, Apple zo'r narsani o'ylab topishadi. Keyingisi, Apple chiroyli, ko'rkam va bardoshli yangi matolarni ishlab chiqdi. Bu qanaqa matolar deydigan bo'lsangiz, Apple uni fine woven deb atabdi. U 68% qayta ishlangan materiallardan tayyorlangan ekan. Fine woven yangi magnetik yo'lka, nozik porlash va zavj hissini berar ekan. Ikkala rimshok ham yangi ranglarda mavjud bo'lar ekan. Bu ham juda ham zo'r. Hamma odam o'ziga yoqqan fokusi bo'yicha tanlab olishi mumkin. Endi esa aziz do'stlar, hammamam chiqtotgan bo'lsa kerak, endi hozir biz sizlar bilan Apple Watch Ultra 2 haqida gaplashamiz. Ultra 2 ham Moshli S9 CIP chipi bilan ta'minlangan ekan. Bu degani siz bu soat bilan yangi jestni ham qo'llay olasiz. Agar qo'lingiz band bo'lsa, qachon xohlasangiz. Qurilmangizdagi yangi Siri yordamida faqat ovozingizdan foydalanib, yo'nalish nuqtasini o'rnatsangiz ham bo'ladi. Bu ham juda ham zo'r. Hatto aloqangiz bo'lmasa ham deb aytdi Siri. Bu ham juda ham zo'r narsa, ayniqsa
antenna bo'lmagan paytlarda juda ham kerak bo'ladi. Xo'p, keyingisi ikkinchi pokoleniya super keng palosali turdagi aniq qidiruv funksiyasi iPhone qayerda saqlanganligini eslay olmasangiz, uni osongina topishga yordam berar ekan. Ultra 2 shuningdek yangi takomillashgan display arxitekturasiga ega ekan, bu yorqinlikni 3000 nitgacha oshirar ekan. Qoyil. Series 9 da 2000 nitgacha bo'lsa, Ultra da 3000 nit. Juda ham zo'r, hammasi bir-biridan ustunli tomonlari bor. Bu Apple tomonidan yaratilgan eng yorqin display bo'lib, Ultra 2 tasvirlarni hatto eng yorqin quyosh nurida ham juda ham zo'r ko'rsata olar ekan. Ushbu ajoyib displeydan foydalanish uchun biz Modular Ultra deb nomlangan yangi eksklyuziv soat yuzini yaratdi deb aytdi. Bu ham juda ham zo'r. Birinchi marta chekka display ekrani balandlik, chuqurlik yoki o'tish soniyalari kabi real vaqtda ma'lumotlarni ko'rsatish uchun ishlatiladi. Juda ham zo'r, hamma kerakli ma'lumotlar shu yerda bo'ladi. Modulli Modular Ultra bir qarashda maksimal ma'lumotni taqdim etish uchun sozlanishi mumkin ekan. Va endi tungi rejim sozlanishi mumkin. Yana qorong'ida avtomatik ravishda faollashtirish uchun atrof muhit yorug'ligi sensordan foydalanish kerak ekan. Kech yoki kunduz ultra ko'p narsalarni taklif qilinadi va yuguruvchilar uchun bu izhor ko'rsatkichlar katta yorqin display sozlanishi harakat tugmalari va aniq ikki qismli GPS bilan mukammal tanlovdir. Barakali, juda ham zo'r. Bu yil esa Batch OS velosipedni keyingi bosqichga ko'tarib chiqadi. Apple Watch shuningdek Power Zones bilan mashqlaringizdan maksimal darajada foydalanishga yordam beradi. Ultra 2 ekstremal sharoitlar uchun ishlab chiqilgan deb Apple aytdi. Endi bu bilmoqda rost albatta, lekin albatta buni aniq ishonch komil qilish uchun, ishonchingiz 100% bo'lishi uchun albatta tekshirib ko'rish kerak. Yana Apple etishi bo'yicha u ekstremal sharoitlar uchun soat cho'p eng pastliklardan tortib eng cho'qqiligicha bo'lgan har qanaqa Apple mahsulotining eng keng balandlikdan sinovdan o'tgan ekan. Bu ham juda ham zo'r. Apple prezentatsiyasida ko'rsatib berdi xalq o'sha tog'lardan chiqqanini, qanaqa ekstremal paytlarda kerak bo'lganini. Yana bitta narsasi bor ekan, Ultra 2 suv ostida ham sand o'zashlar uchun juda ham yaxshi deb aytdi. Yana bu endi bilmayman kimga kerak bo'ladi, lekin bu ham juda ham lekin yaxshi narsa, suvga bardoshligi ham juda ham yaxshi narsa. Chuqurlik ilovasi endi har bir Science jurnali saqlayotgan va shunda siz sho'g'ishlaringizni to'g'ridan to'g'ri ko'rib borarkansiz. Ultra iPhone'dagi fitness ilovasida ko'rib chiqishingiz mumkin ekan. Bu ham juda ham zo'r narsa, maqsad. Ayb cho'qqilarida ham chuqur suv va ochiq yo'lgacha. Ultra 2 bir marta zaryadlangan holda 36 soatgacha yetarkan, energiya sberjeniya rejimida esa 72 soatgacha davom etarkan. Qoyil, qoyil, juda ham zo'r. 72 soat, 72 soat. Apple kompaniyasi Ultra 2 bilan atrof muhitga e'tiborli bo'lishni davom ettirib, atigi bir yil ichida qutidagi qayta ishlangan material miqdorini sezilarli darajada oshirganini xabar berdi. Narxlarga keladigan bo'lsak, Apple Watch Series 9 $399 boshlanadi. Apple Watch Ultra 2 esa $799 turadi. Bugungi ma'lumotlarim sizga yoqdi deb o'ylayman.
siz nima deb o'ylaysiz? Bu soatlarni sotib olgan bo'larmi deysiz yoki yo'qmi? Yoki sizga qanaqa funksiyani yopdi? Yana nima funksiyalar yaxshi yoki nima funksiya juda ham kerakli bo'ldi sizga yoqdi, ya'ni foydali bo'ldi? Sizni obyazatelni kommentariyaga yozib qoldiring. Men hammalarning kommentariylarini o'qib chiqaman albatta. Barchalarni kuzatganingiz uchun rahmat. Videoga like bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Barchalarga rahmat kattakon. Sog' salomat bo'linglar.